Меня зовут Акмаль. Фамилия моя Шаропов. Я независимый правозащитник из Узбекистана. После 10-летнего сфабрикованного срока по политическим мотивам я недавно освободился. Вместо извинений, реабилитации и компенсации меня хотят опять осудить по сфабрикованному делу. Против правозащитника, против жертв политических репрессий фабрикуют новое уголовное дело. Biz nima gapligini bilganimiz yo'q. Nima uchun kelganini ular tushuntirmasdan biz Sharopov Akmalni tekshirmoqchimiz. Sharopovni uyini ko'rishga deb ko'rsatdi. Uyimizga mehmonlar ham kelishgan edi. Bular hamma uylarini titib tashlashdi. Uylarini titib, hech narsa topishmadi. Faqat telefonlarni yig'ib olishdi. Bizga ukasi ham kichkina o'g'lim o'sha kuni o'rtoqlari bilan kafeda o'tirgan edi. Uni borib xuddi u bir aybdor mahbusday qilib olib kelishgan mashinaga bosib. Pasportlarni, daje mehmonlarni telefonlarigacha olib ketishdi. Keyin 10-uyun kuni uyimizga kelib bizni olib borishdi. Orifjonovning yoniga, prokuror Orifjonovning yoniga. Shunda men nima sababdan olib keldingizlar bizni? Nima qildi meni farzandim? Chiqqani beri hech ish qilmagan bo'lsa, o'g'lim kasal edi, buni davolatmoqchi edim, uylantirmoqchi edim. Yana nima uchun olib keldingizlar deganimda, bular o'g'lingizga nisbatan hech qanaqa ayblov yo'q. Biz ayblov qo'yganimiz yo'q. Faqat telefonlarni tekshiramiz. Bir uylaringizda usta ishlab ketgan ekan, o'shani kontaktida sizlarning nomerlaringiz chiqqan. Shuning uchun olib keldik, deyishdi. Xo'p, deb biz uyga qaytib ketdik. Telefonlaringizni tekshirib ko'ramiz, keyin qaytarib beramiz, dedi. Shu bilan bizni yana avgust oyiga chaqirishdi. Borganimizdan keyin telefonlarni tekshirdi. Meni telefonimda ham hech narsa chiqmadi. O'g'lim Akmalni telefonida ham hech narsa chiqmadi. Ahmad o'g'limni telefonidan hech narsa chiqmadi. Ahmad bilan meni telefonimni qaytarib berishdi, o'g'limnikini olib qolishdi. Uni telefoni ekspertizaga ketdi, dedi. Uni telefoni ekspertizaga ketgani bilan hech narsa chiqmagan telefonidan. Oktyabr oyida bunga ayblov qo'yapti. Bular bizni uyimizga tekshiruvga kelganda, ularda hech qanaqa jinoiy ish ochilmagan bo'lgan. Keyinchalik ochgan bu jinoiy ishini bular, bizni xabarimiz yo'q, bizni hech qanaqa xabardor ham qilgani yo'q. Senga jinoyat ish ochildi, seni bizlar olib ketishimiz kerak degan gaplarni aytgani yo'q. Aybi yo'q, hech gap yo'q deb turishdi. Keyin qarasak, bunga jinoyat ishi ochibdi o'g'limga. Yolg'on tuhmatlar to'plab, yolg'on guvohlar to'plab, o'g'limni 3 yilga qamashdi. Bu nima degan gap? Kizi 44-ci statiya bilan
qo'shiq jo'natilgan sizni telegramingizdan degan ayblov bilan rasman, mana shu rasmiy ayblov bilan 3 yilga qamaldi. Akmal barcha ayblarni inkor etib, menga nisbatan siyosiy qatag'onni 3-bor qo'llanishi deyapti. Uni telefonida ham bunaqa qo'shiq bo'lmagan, telegramida ham yuborilmagan bunaqa qo'shiq. Ular shu telegramingizdan yuborilgan, mana odam guvoh deb bir odamni guvohligini aytishyapti. Lekin u guvoh yo'q, sudga ham kelmagan, o'zi ham yo'q. Qadir nashid deyishdi. Qo'shiq. Qanaqadir man etilgan, qanaqadir simvollar bor emish. To'rtta yigitga nisbatan bosim o'tkazilgan, men shunga ko'rsatma berasan deb may oyidan boshlab. Bular internetga chiqib, bir yigit Jon Dulloh degan yigit meni majbur qilishdi. Yo'q narsalarga qo'l qo'yishga majbur qilishdi deb murojaat qilgan videoda. Tintuv qilishdi, keyin telefonimni olib ketishdi. Telefonimni olib ketib, 2 oyladan keyin chaqirib Milliy xavfsizlik, davlat xavfsizlik binosiga avvalgi chiroyli yaxshi gapirishdi. Barcha sharoitlarimni, uyimni ahvoli yomonligini va sharoitlarni qilib berishlarini va qisqasi moddiy narsalarni taklif qilishdi. To'g'ridan to'g'ri emas, shunga tegirib, o'sha yaqinroq qilib olib borishdi va evaziga Shohrux Akmalni shu nimasi tuhmat qilishim kerakligini so'rashdi. Tuhmat deb aynan aytishmadi-yu. Aytishdiki, sen dedi. Biz san oldimizga tushgan borgan paytimiz, tintuvga borgan paytimiz san sekingina chetga o'tib, kontaktni, Akmalni, Telegramlarni o'chirding-a deyishdi. Men aytdim, unaqa qilganim yo'q-ku, o'zlaringiz ko'rdingizlar, mashinadan tushmay turib telefonimni o'ldirsizlar-ku dedim. San shunday qilding-a deyishyapti. Yo'q narsani menga o'qtirishyapti. Keyin shu bosim bo'lardi. Sen shunday qilgansan, qilding-a, nima terroristni tarafini olasan, san ham qamalib ketmoqchimisan? Jamiyat uchun xavfli, uni qisqasi rosa yomonlashdi. Uni keyin menga shunday yozsan deb aytishdi, shunday deb aytasan deb aytishdi. Shok holatga tushdimki, oxiri o'sha narsani aytganlarday qilib videoni qo'yishdi, gapira boshladi. O'zim bilmagan holda shunaqangi bosim bo'ldiki, dovdirab. O'xshamadi qisqasi bu tergov jarayoni. Shuni yuzma-yuziga aytasan dedi. Sen menga Telegram orqali yubording, ana shu narsani yubording deb aytasan deyishdi. Klinikasida inson huquqlarini himoya qilish bo'yicha nodavlat tashkilotlari bilan hamkorlikda ishlaydigan bir bo'lim bo'lgan, inson huquqlarini himoya qilishni o'rgatadigan va bepul xizmat ko'rsatadigan odamlarga mana shu yerda bular insonlarning huquqini himoya qilishni o'rganishgan, ba'zi bir korrupsiya bilan universitetdan haydalgan studentlarni universitetda tiklab shov-shuv bo'lib ketgan, rektorni masalan irodasiga qarshi majbur qilishgan. Shunaqa bir inson huquqlari faollari edi. Shu bularga nisbatan mana shu fermer ishidan keyin ma'muriyat, Buxorodagi ma'muriyat jinoiy ish qo'zg'ashga turtki bergan. Buxorodagi fermerlarni qiyin ahvolini ko'rib, fermerlar birinchi kreditni olib
birinchi kreditni yopirsin, ikkinchi kreditni olar ekanda. Shu rosa ham qiynalib yashashar ekan. Tazyiq nihoyatda ko'p. Keyin bular shu prezidentga xat yozishgan. Fermerlarni himoya qilaylik, bir mexanizmlar yarataylik. Mana ko'plari ajoyib-ajoyib kashfiyotlar qilyapti. Masalan, bo'shab turgan yerlarni zovur suvlari bilan ishlov berib, sholi ekishmoqchi, bularga keng yordamlar qilaylik, juda qiynalib qolishgan huquqlarini himoya qilaylik. Hokimiyatlar juda katta tazyiq o'tkazyapti deb shular bu xat yozganiga ularga qarshi ish qo'zg'algan. Strogi rejim zonalarga yuborishgan. U yerda siyosiy tutqunlar yetigini yetishga ham huquqi yo'q ekanda. Ya'ni mana bu sayrga chiqishda ham Akmal borgancha qop kiydirib boshiga sayr qildirar ekan, faqat yer ko'rinadigan holatda. Hatto o'sha yerda qiynoqlarga ham uchragan bolalarni bog'lab qo'yar ekan. Shunda Akmal Sharopov bularni arzalarini yozib berib, "Buysunmanglar, bular hammasi noqonuniy. Bu ishlarning hammasi noqonuniy" deb bularning huquqlariga harakat qilib yordam bergan. Doimiy yordam bergani uchun qamoqdan chiqqanidan keyin ham doim murojaatlar va mashhur bo'lgan. O'sha uchun unga murojaatlar qilib, arizalar yozdirib, yordam so'rab keladigan odamlar ko'p bo'lgan. Telefondan ham, boshqasi ham.